Assalomu alaykum. Assalomu alaykum xonimlar va janoblar, tomoshabinlar. Premyeraga xush kelibsiz. Bugun premyeradan oldin mana shu kino ustida ishlagan ijodkorlarni hammasini birma-bir sahnaga chaqirmoqchiman. Demak, Guldiroz Qarsagil ostida kutib olamiz. Rejissyor Avaz Oxun. Marhamat, Guldiroz Qarsagil ostida. Aktyorlarimiz Zokir Ochildiyev hamda O'tkir Muhammadxo'jayev. Azizlar, ushbu kinoda beminnat o'zini xizmatini ko'rsatgan yana bir ajoyib aktrisamiz bor. Marhamat, Kamila Suyunova. Marhamat, Guldiroz Qarsagil ostida. Grimyorimiz, grim ustasi Maftuna Saidvaliyeva va rassom yigitimiz, marhamat, Guldiroz Qarsagil ostida. Ravshan Bekmurodov. Alohida qarsaklardan kutib olamiz va kostyumlar bo'yicha rassom bizda Iroda Saidvaliyeva. Marhamat. Azizlar, prodyuserimiz Normatova Xurshida. Marhamat, keling. Va yana bir ajoyib insonlar bor. Bu insonlarsiz kino bo'lmagan bo'lardi. Ssenariy mualliflari Otabek Valiyev hamda Islombek Rixsiyev. Azizlar, administrator Sherzod Umarov va birinchi marta kinoda rol ijro qilgan, debyut desa ham bo'ladi, juda ham mas'uliyatli rol o'ynagan rejissyorimizdan xolasini qizi Marhamat Ruxshona Guldiroz Qarsagil ostida. Va kinoni marhamat tomosha qilishingiz. Qilmang. O'zimiz oldik, o'zimiz endi tomosha qilamiz. Yuring, o'zimiz qarqamiz.